Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi, viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan Saftor Ustamov bo'laman. Sizni elektron planshet orqali hozir qoidabuzarlikni tekshirganimizda bir yil mobaynida qoidabuzarlik qilmagan ekansiz. Shunga sizni shu yangi yil munosabati bilan qalbobomizning sovg'asi bor. Qabul qilib olasiz. Faqras qizimizdan duo g'unadi. Tabriklaymiz. Hammangizga katta rahmat. 2023 yil hammamizga omad yor bo'lib kelsin. Sizlar ham kuch quvvat. Biron martam qoida buzarlik sodir qilinmagan ekan ushbu avtomashina boshqaruvimiz davomida. Shu munosabat bilan sizni yangi yil bayrami sovg'asini taqdim qilamiz. Mana qara bobomiz nazimizda. Sog' omon bo'ling. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Hurmatli haydovchi, sizni elektron planshetimizda tekshirganimizda sizdan bir yil mobaynida qoidabuzarlik sodir qilinmaganligi aniqlandi. Sizga bayram munosabati bilan ushbu sovg'amizni taqdim qilamiz. Marhamat. Hurmatli haydovchi, har doim shunaqa namunali haydovchi bo'lib yuring, yo'l harakati qoidalariga amal qilib yuring. Rahmat. Planshet orqali tekshirganimizda avtomashinangizda 2022 yil yakuni bo'yicha biron marta qoidabuzarlik qilmagan ekansiz. Shu munosabat bilan sizni tabriklaymiz. Doim shu kelajakda ham shu keyingi yilda ham shu yo'l harakati qoidalariga rioya qilishlaringizni tilakdoshimiz. Marhamat, bayram sovg'amiz. Qabovalon nomidan. Yo'lingiz bexato bo'lsin, doimo sog' bo'ling. Elektron planshet orqali avtomashinangizni tekshirganimizda 2022 yil yakuni bo'yicha biron marta qoidabuzarlik aniqlanmadi. Sizga katta rahmat. Bundan keyin ham yo'l harakati qoidalarini rioya qiling. Marhamat, shu yangi yil bir maxsus sovg'amiz bo'ladi, qababamiz nomidan qabul qilib olasiz. Shu yurtdoshlarning hammasini yangi yil bilan tabriklayman. Umrlari uzoq bo'lsin, ko'p yangi yillarni kutib olish nasib etsin. Hammangizga sog'lik, salomatlik. Yo'lingiz bexatar bo'lsin.